Muhtasham 100 yilda Sulton Sulaymonning o'limi haqidagi dahshatli haqiqat tushirib qoldirilgan. Serialda Sulaymonning vafoti go'zal tasvirlangan. Charchagan hukmdor go'yo Xurram bilan uchrashish orzusida uxlab qolganday osoyishta vafot etadi. Ammo tarixiy haqiqat bundan ancha dahshatliroq edi. 1566-yilda kasalliklardan holdan toygan sulton oxirgi yurishini taxtiravonda boshqargan. Vengriyaning Sigetvar qamali vaqtida 5-sentyabr tunda Sulaymon o'z chodirida vafot etadi. Lekin qo'shin ruhiy tushkunlikka tushmasligi uchun uning o'limi sir saqlanadi. Sulaymonning jasadi mumiyolanadi, ichki a'zolari olib tashlanib, jang maydoni ostiga ko'miladi. Aks holda chirishdan keladigan badbo'y hidni yashirib bo'lmasdi. Chunki o'limni qariyb 2 oy sir tutishadi. Sultonning jasadi esa pardozlanib, taxtda xuddi tirikdek o'tkazib qo'yiladi. Yonoqlari va soch soqolini bo'yab borishadi. Hatto chodiriga har kuni ovqat tortilib, go'yo uning nomidan farmonlar beriladi. Bu qo'shinning xotirjamligini saqlash uchun qo'yilgan dahshatli qo'g'irchoq o'yini edi. Faqat qamal g'alaba bilan yakunlangachgina askarlarga haqiqat aytiladi. Sulaymonning yuragi Vengriyadagi jang maydoniga, ichki a'zolarsiz tanasi esa Istanbulga, sevimli Xurram sultonning yoniga qo'yiladi. Garchi buzib tashlangan bo'lsa-da, Vengriyada sultonning yuragi ko'milgan maqbara bo'lganini arxeologlar tasdiqlagan.